Assalomu alaykum, O'zbekiston. Xudo xohlasa, dadamga olgan otni ham uyga olib keldim. Qandaydir boshqacha hayajon. Dadamni umraga yubordim, ota-onamni. Xudo xohlasa, ayamga sovg'a qiladigan uyim taxlayapman. Dadamga mashina sovg'a qildim va dadam o'sha kuni aytdi: "O'g'lim, bitta biya olib bersang, ot olib bersang, ko'paytirmoqchi edim", debdi. Uyalib aytdi-da. Lekin dadam chin yurakdan xohlagan ekan, Allohim menga nasib aylagan ekan, bitta biya emas, bolasi bilan olib keldim inshaalloh, qashqa do'lan. Xudo xohlasa, har bir yigit kishiga Allohim nasib aylasin. Otasiga uy, mashina, otlar sovg'a qilish. Xudo xohlasa, ketdik uyga, endi topshiramiz. Bismillah, ketdik. Be, be. Xudo xohlasa, uy ham tayyor bo'lib qolar yaqin. Dada? Emotsiyasi qanday bo'lsa ya? Assalomu alaykum. Tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin, dada. Xudo xohlasa, inshaalloh. Mana bu siz so'radingiz, biz bajaramiz. Mana bu, xudo xohlasa, inshaalloh, ana endi sizni otingiz bor. Umring uzoq bo'lsin. Balki niyat qilsa, o'sha niyatingga erishib, yuzlaring yorug' bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin, dada. Baxtimga sog'lik. Omon bo'lgin. Inshaalloh. Omon bo'lgin. Inshaalloh, inshaalloh, xudo xohlasa. Keyingisi, xudo xohlasa, dada, oktagonni kamari bo'ladi, xudo xohlasa. Yonmas. Xudo xohlasa, yaxshi kunlaringizga mana, xudo xohlasa. Ko'pkariga chiqib ketaman demang yana. Ko'pkari boraman. Chetga zot tayyorlandi. Bolasi ham bor. Ana, Bolasi qachon erkak? Erkak. Savlat to'kib yurgan uyimda, surati bor turgan bo'yimda, bir o'ynasin xursand to'yimda, otamni bir quchoqlab qo'yay, dunyo ishin bir chetga surib, borligida mehriga to'yay, xafa bo'lsa qo'yay kuldirib, otamni bir quchoqlab qo'yay, do'sti bo'lay, sirdoshi bo'lay, u maqtansin men baxtga to'lay.